Mustaqillik to'yi festivali Surxondaryoda o'zgacha shukuhda boshlandi. Tadbir doirasida Toshkentdan olimlar, shoirlar va adiblar, san'at vakillari hamda ma'rifat targ'ibotchilaridan iborat ziyolilar Sariosiyo aeroportida tantanali kutib olindi. Shu yerdan boshlangan Mustaqillik marshi esa bayram shukuhini yanada oshirdi. Davlat va jamoat arboblari, harbiy xizmatchilar, ma'rifat targ'ibotchilari, yoshlar hamda keng jamoatchilik vakillari ishtirok etdi. Tadbir tumandagi 12 umumiy o'rta ta'lim maktabida shijoat loyihasi bilan davom etdi. Yoshlar qalbida vatanga sadoqat va daxldorlik tuyg'usini mustahkamlashga alohida e'tibor qaratildi. Bayramona konsert dasturi esa yurtdoshlarimizga ko'tarinki kayfiyat ulashdi. Uzun tumandagi oromgohda esa Yangi O'zbekistonning baxtli bolalari loyihasi bolajonlar uchun unutilmas lahzalarga boy bo'ldi. Olimlar, adiblar, shoirlar va san'at vakillari bilan uchrashuvlar, qiziqarli suhbatlar va madaniy dasturlar bolajonlarning dunyoqarashini boyitdi. Hududlarda odamlar bilan uchrashuvlar o'tkazyapmiz. Bolalar uchun hamma sharoit yaratilgan. Bularning hammasi nimadan? Bularning hammasi bugun o'sha yurtimizda o'sha tinchlik, xotirjamlikning borligi, bolalarimiz uchun 3-renessansni poydevorni quradiganlar uchun barcha sharoitlarni yaratilganidan ko'rishimiz mumkin. Bunday tadbirlarni biz viloyatning barcha tumanlarida hamma joyda o'tkazish bizning niyatimiz bor. Mana shu bayramlar, mana shunday bir xursandchilik, mana shunday to'ylar bu tinchlik, xotirjamlik, iqtisodiy farovonligi bor mamlakatlarda yarashadi. Mana shunday bayramlarimiz bardavom bo'laversin. Mustaqillik bayramining ma'nosi faqatgina shodyonalikda emas, balki ezgulik va bunyodkorlikda ham o'z aksini topadi. Uzun tumanning Yangiro'zg'or mahallasida o'tkazilgan Obod xonadon, Obod mahalla loyihasi buning yaqqol misolidir. Biz juda ham xursandmiz va hamisha yurtboshimizdan juda minnatdormizki, mana yurtimizda obodligini, mustaqilligi juda ham bizlar faxrlanamiz. Men bugun yurtdoshlarimizni 35 yillik mustaqillik uchun qalbimdan tabriklayman. Denov tumanida esa bayram shukuhi musiqa va san'at bilan uyg'unlashdi. Xayrobod garnizonidagi harbiy qismda tashkil etilgan gala konsertda vatan, tinchlik va birlikni tarannum etuvchi kuy-qo'shiqlar, milliy raqslar va badiiy chiqishlar namoyish etildi. Biz qayerga bormaylik, nimadir yangilikni ko'rdik. Chunki o'zbek shunaqa, bitta bayram qilsa, bitta to'y qilsa, hatto mana o'zingiz to'y qilsangiz ham shunchalik bitta yo'nalishda qilmaysiz. Ko'p narsalarni qamrab olasiz. Mustaqillik to'yini ham har bitta yurt nimadir madaniy sohada ham, ma'rifiy, ijtimoiy sohani har bitta yo'nalishlari qamrab olishgan. Shu bilan festivalning birinchi kuni o'z nihoyasiga yetdi. Yagona vatan, yagona xalq bo'lib yangi hayot va kelajak yaratamiz shiori ostida o'tkazilayotgan Mustaqillik to'yi festivali doirasida Qumqo'rg'on tumanidagi nogironligi bo'lgan bolalar uchun g'amxo'rlik markazida yaxshilik karvoni loyihasi tashkil etildi. Bu yerda bolajonlar uchun bayram dasturi tashkil etilib, kuy-qo'shiqlar ijro etildi. Surxondaryo viloyatida mustaqilligimizning 35 yilligi munosabati bilan Mustaqillik to'yi festivali ko'tarinki kayfiyatda davom etmoqda. Respublikamizdan kelgan san'atkorlar, olimlar va shoirlar xalqimizning kayfiyatiga kayfiyat qo'shmoqda. Mana bugun Boysun tumanida Etno Surxon festivali ko'tarinki kayfiyatda boshlandi. Bunda har bir tuman o'zining milliy qadriyatlari, o'zining chiqishlari, o'zining an'analarini ko'rsatib beradi. Bu o'z o'rnida xalqimizning kayfiyati ko'tarilishiga, milliy qadriyatlarga bo'lgan munosabatini kuchaytirishga yordam beradi. Shuningdek, Boysun bahori turizm majmuasida o'tkazilgan Etno Surxon loyihasi doirasida viloyatning 15 ta tuman va shaharlardan kelgan folklor etnografik jamoalari ishtirokida baxshichilik san'ati, milliy xalq o'yinlari, folklor chiqishlar, kuy-qo'shiqlar va raqslar ijro etildi. Boysundagi gala konsert esa festivalga yanada ko'tarinki kayfiyat bag'ishladi. Mustaqillik to'yi festivalida o'zimizga xos jihatlarga asosiy e'tibor qildik. Har bir loyihada boy san'atimizni, milliy qadriyatlarimizni, urf-odatlarimizni yoshlarga keng targ'ib qilish va uni bus-butunlikcha kelajak avlodga yetkazish. Mana shu tariximizdan, milliy qadriyatlarimizdan ruhlanish
ya'ni milliy ruhni uyg'otish festivalimizda maqsadi hisoblanadi. Mustaqillik to'yi festivalda nafaqat vohadoshlar, balki chet ellik mehmonlar ham ishtirok etib, yurtdoshlarimiz quvonchiga sherik bo'ldi. Germaniyadan keldim. 35 yil oldin men O'zbekistonda Shuvchi rayonida yashaganman. Qandaydir taqdirim bor ekan, men yana mana Surxondaryoga qaytib keldim. Respublikada 35 yilligi mustaqilligi bayram bo'layotgan ekan, butun O'zbekiston xalqini tabriklayman. Manaviyat festivali juda yaxshi o'tyapti. Men ham ansambllar bilan o'ynadim davraga tushib. Respublika juda yaxshi yashnab turibdi. Men qo'yil qoldim o'zbek xalqiga, prezidentiga rahmat. Toshkent o'zi Dubayga ham o'xshashib ketyapti. Nasib bo'lsa shunday. Boysun ham Dubay bo'ladi, boysun. Azizlar, qadrdonlar, qadrli Surxondaryoliklar, boysunliklar. Men hozir dunyodagi eng baxtli insonga aylandim. Chunki bizning yurtimizda qangi dunyoda shirin joylar yo'q bo'lsa kerak deb o'ylayman. Chunki mana shu yurtimiz, bizni boysunimiz, mana shu tog' bag'rlari bizni O'zbekistonimizni haqiqiy Shveysariyasi deb o'ylayman. Bu havoni tozaligini qarang, go'zalligini qarang. Mana shu yerga mustaqilligimizni 35 yilligini mana shu xalqimiz bilan birgalikda tabrik qilish uchun, ularning ko'ngliga, qalbiga qarash uchun kelgan ekanmiz. Bir guruh san'atkorlar mana shu Toshkentda bizani ma'naviyat targ'ibotchilar guruhimiz bor. Butun respublika orqali aylanib yuribmiz. Doim o'ylaymanki, xalqimiz juda ham bizni sevadi, bizni yaxshi ko'radi. Bularni kutib olishlari, ular bizni yuragidan bizni yaxshi ko'rishlarini ularni ko'rib to'lqinlanib ketyapman. Shunday yurtim borligiga, shunday xalqimni borligiga shukrlar qilaman. Iloyim mana shu mustaqilligimizni 35 yillik ekan, iloyim 40 yilliklarini ko'rishligimizni, 50 yilliklarini ko'rishligimizni Allohim hamisha hammamizga nasib ro'za aylagan bo'lsin. Iloyim hamisha yurtimiz gullasin, yashnasin. Mana shunday yoshlarni ko'rib, ularni san'atga bo'lgan mehrini ko'rib, o'qishga bo'lgan har bir kasbga bo'lgan mehrini ko'rib, ko'zlarimdan yosh chiqdi. Iloyim bularga ta'lim berayotgan ustozlariga ming marotaba rahmatlarimni aytaman. Iloyim sog' bo'lsin, salomat bo'lsin. Mana shunday bayramlarimiz har kuni bo'lsin, har kunimiz bayram bo'lsin. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Yana bir bora bayraminglar muborak bo'lsin azizlarim. Shukronalik loyihasi doirasida bir guruh san'atkorlar Angor tumanining Tallimaron mahallasida istiqomat qiluvchi 101 yoshli Marziya momoning hovlisida bo'lib, uning holidan xabar oldi. Samimiy suhbat qurilib, Marziya momoga esdalik sovg'alari topshirildi. Xushovoz xonandalarning kuy-qo'shiqlari esa 101 yoshli onaxonni ham o'ynatib yubordi. Surxondaryodagi mustaqillik to'yi esa ana shunday ezgu g'oyalar, samimiy tuyg'ular va xalqning yuksak kayfiyati bilan o'z nihoyasiga yetdi.